Xullas men yo'qolib qoldim. Uyimdan shomda chiqib ketgandim. Keyin keginimcha qorong'i tushib qoldi-da. Keyin xullas yo'qolib qoldim-da, rosa qidirdim. O'zimni topolmadim. Keyin uyga keldim oxiri charchab. Uyga kelsam, hali men kelmagan ekanman. Keyin ertasi kuni ertalab turib militsiyaga bordim, uchastko'yga aytdim. Men yo'qolib qoldim dedim. Rasmimni berdim. Militsiya ham "Bo'pti, qidirib ko'ramiz" dedi. 3 kundan beri topolmayapti. Istalbalarga rasmimni yopishtirib chiqdim. Ko'pchiliklarga qidiruv e'lon qildim. Shu qaydan ham shu fanta ichkim keldi. Shu fanta ichaman deb chiquvdim-da ko'chaga. Agar meni ko'rganlar bo'lsa, menga aytib yuboringlar. Iltimos sizlardan. Пожалуйста.